Assalomu alaykum. Islom ustoz kanalini kuzatib borayotgan hurmatli obunachilar, aziz aka ukalar. Mana bugun xudo xolasi yana bir darvozamizni olib kelib o'rnatdik. Bu darvozamizni bo'zga olib kelib o'rnatdik. Hurmatli obunachilar, 2 qavatli, 1 8lik darvozamiz. O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz bor, voha tomonlarga kelishilgan holda tayyorlab beryapmiz. Ishlarimiz yoqqan bo'lsa, bitta like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ymaganlar, obuna bo'lsalaring, bizni darvozalarimizni, ishlarimizni birinchi bo'lib kuzatib borasizlar. Darvozamizni ma'lumot qilib beradigan bo'lsam, profillarimiz, stoykalarimiz 8-8 2lik qalinlikda, profillarimiz 6x1.5 stena, listlarimiz 1-8lik, mana o'si betiga tushib o'tirib, barg gulli listimiz, dvoyni o'rnatilgan, eshigimiz 85 sm ochiladi. Darvozamizni eniga 3.55, bo'yiga 3.50. Hurmatli obunachi, ko'rib turibsizlar, juda ham idealniy holatda chiqdi. Darvozamizni 1 kvadrat metr 2 qavatli bo'lgani hisobiga 900 ming so'mdan 850 ming so'mdan holatiga qarab chiqarib beryapmiz. Kraskalari mugrasval, matvik kraska, obязательно gruntovkalar sachilgan. Holatini ko'rib tursizlar, juda ham chiroyli xolasi. Profillarimiz 6x1.5 stena, chaspaklarimiz ham 1.5 stena bo'ldi. Bo'lni 2x2 chaspaklarimiz ham. Orqa qismlarini ko'rsatadigan bo'lsak, orqa qismlari har doimgidek qo'yadigan zubr zamogimiz Islom Suz kanalida telefon qilganlarga bonus. Eng chiroyli joyi mana shu yer. Center zamok bittada ochiladi mana. Xudo xolasa darvozamiz ochilgan holati. Mana shu orqalari ham juda ham skromni bo'ladi. 2 qavatli bo'lgani hisobiga orqasi silliq chiqadi. Center zamogimizni shuni itarib turib bittada aylantirsalaring yopiladi. Orqalari ham mukras palkraska sachilgan. Hurmatli obunachilar, mana holati. Agar videolarimizda, darvozalarimizda kamchilik bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga yozsalaring, xudo xolasa to'ldirib ketamiz kamchiliklarni. Stoykalarimiz tagidagi kontenerlar qo'yib berdik taglariga. Mana xudo xolasa darvozamiz. Bu darvozamiz, u nariyoqda ham yana bir darvozamiz bor. Aka-ukalarga o'rnatdik bu darvozani. Obshiy 1900 dollarga olib kelib o'rnatdik ikkalasini. Hurmatli obunachilar, 1 kvadrat metri 850 ming so'm, 900 ming so'm chiqyapti darvozamiz. O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz bor, voh tomonlarga kelishilgan holda tayyorlab beramiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Ekran ostidagi nomerlarga bemalol murojaat qilaverasizlar.